Chiqamda. Qanisan? Hozir. Qara. Yaxshimisan? Yaxshimisan? Tez tez gapir, vaqtim yo'q. Shoshyapman. Man senga zo'r sovg'am bor. Uying ichiga yashirganman. Topsang, o'sha sovg'a senga. Qanaqa qilib topaman keyin uni? Qara. San o'sha joyga yaqinlashganda issiq issiq deyman. Agar uzoqlashsa, sovuq sovuq deyman, topolasan. Zo'r. Bo'ldi. Ketdik. Qayerda bo'lishi mumkin? Sovuq. Холодильник dan. Shkafda. Sovuq. Sovuq, sovuq, sovuq. Qayerda bo'lishi mumkin? Sovuq, sovuq, sovuq. Sovuq, sovuq, sovuq. Sovuq, Yordam. sovuq, sovuq. O'zi bormi sovg'a? Voy, rostdan bor, aldamayman-ku seni. Sovuq, sovuq, sovuq. Sovuq, sovuq, sovuq. Sovuq. Ha. Yaqinlashyapsan. Issiq, issiq, issiq. Qayerdadir, a? Aha. Issiq, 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 issiq. Issiq, issiq, issiq. Ha, musormisan? Ay, tavba, nima sen yemali. E, shoshma. Menga qara. Uyimga buni qachon, qayerda qo'yib ketding? San Namanganga gastrol ketganingda kirib tayyorlab qo'yardim. Kalitni qayerdan oldilar? Eringdan.